qo'y esga tushadi. Farg'onada Toshloq desak, devoni oldi atrofi desak, yana qo'y esga tushadi. Lekin Andijonda bir joy borki, Oltinko'l desak, bu albatta yog'och stol-stullar esga tushadi. Assalomu alaykum Sardor kanal hurmatli tomoshabinlar. Biz bugun Andijonda Oltinko'lga keldik va Dostonbekda, o'sha mashhur Dostonbekda shogirdlari hozir hali aytishadi-ku, shogird ustozdan o'tmasa shogird emas. Demak, mana shu yerda hozir sizlarga ajoyib mana bunday bonuslari bilan birgalikda stol-stullarni uyingizni ko'rkam qiluvchi har xil rangdagi yangiliklarni 2024 ga hozir sizlarga narxlari bilan tanishtirmoqchimiz. Bu yerda hozir videoning davomida narxlari, dastavkalari va qanaqa materiallardan bo'lgan. Bu yerda lisvay va undan tashqari yong'oqli variantlari bor. Xurram o'sha hamma yaxshi ko'radigan kapalak variantlari. Hozir bularning 2024 ga narxlari qanday bo'ldi? Ular haqida batafsil va to'lov usullari qanday bo'ladi? Demak, like bosib qo'yamiz. Videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz, hey o'la uchmaya, teraktiki. Sizlarga ham zeriktirdimi? Birinchi qo'ng'iroq qilib zakaz qilgan insonga mana shu bug'u anaqa shulga mana shu choynak piyolamiz bonusga Sardorozdan deb qo'ysalaring, bonusga birinchi zakaz qilgan insonga ikkinchi, undan keyingi ikkinchi va 10-chi olgan klientimizga mana shundan dasturxoningizni o'rtasiga meva-chevaga qo'yib qo'yish uchun mana shu shakldagidan mana yana 9 ta bonus tariqasida qo'shib beradi. Faqat Sardoruz kanalidan deyishni unutmasalang bo'ldi. Tayyormisizlar? Endi ayolingizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz yoki to'y qilayotgan akalarimiz bo'lsa, mana so'rilarga terib qo'yganmiz. Bemalol ko'rib, hozir narxlar bilan tanishib va undan boshqa shakllarini ham ko'rsatib o'tamiz va narxlar bilan tanishtiramiz. Ketdik bo'lmasa. Dastavka haqida umuman o'ylamasangiz ham bo'ladi. Vodiy bo'yicha Namangan, Andijon va Farg'onaga butunlay besplatni yetkazib berishadi. Qolgan joylarga esa kelishilgan holatda. Hozir bu haqida to'liq ma'lumot olamiz. Bonuslar ham ajoyib. Mana shu birinchi o'rin uchun 6+1 ushbu sovrinimiz. Ziyodulla, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qalaysiz? Charchab qolmaysizmi? Rahmat. Ziyodulla ham ancha katta yigit bo'lib qoptilar. Bundan 1,5 yil oldin reklama qilgandiga, ko'rsatib bergandiga. Mana endi ancha yangiliklarni qo'shibdilar. Hozir dast avval bitta narsa aytib o'tib ketaylik. Xo'p, vodiy bo'yicha dastavkani bepul qilib beramiz, to'g'rimi? Qolgan joylarga tog'ni u yog'iga, ya'ni Toshkent, u yog'i Xorazmgacha ham qilib beraverasizmi? Qilib beramiz. Boshlarimiz bor. Dastavkasi ichida emas, kelishib chiroyli narxda qilib beramiz. Bo'ldi. Tushunarli. Xo'p, buni qulayliklari bitta narsa aytaman. Mana hop, stoli shunday qiladigan bo'lsangiz, oddiy mana xon taxta ham bo'lishi mumkin. Shu tarafi ustunligi bor mana. Mana shu narsasi bo'sh bo'ladi. Shunday qilsangiz, bu yog'i xon taxta bo'ladi. Endi bonuslarimizga agar xohlaganlarga bo'lsa, mana bularni ham buni endi shuni ichida qo'shib, ozgina pulni qo'shadigan bo'lsangiz, olish imkoniyatiga egasiz. Lekin boshlang'ich 10 kishigacha mana shundan bitta, 9 ta mana bundan 10 ta mijozimiz uchun qo'shib berishimiz mumkin deyaptilar. U yog'iga endi xafa bo'lmaysizlar. Shuning uchun tezroq qo'ng'iroq qilib, qaysi biridan zakaz qiladigan bo'lsangiz ham shundan olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Demak, uni ayollarimiz juda yaxshi tushunadi. Mashinadan boshlayamizmi? Xudo xolasa bo'ldi, mashinadan boshlaymiz. Lisvay. Lisvay qoplama ishimiz. Xudo xolasa chiroyli ishlangan, materiali achachinto. Materiallar. Bular mushida bemalol erta egalik qilsa bo'laveradi, yursa bo'laveradi. Xo'p, bularimiz lisvak, ya'niki Rossiya shu katta haligi lis anaqalardan bo'lganligi uchun Qarag'aydan, to'g'rimi? Qarag'aydan bo'lganligini hisobiga mana orqalari bilan chiroyli qilingan ekan. Bir kishi mana bemalol o'tirish imkoniyatiga ega. Demak, bunimiz ham o'ziga yarasha bir chiroyli. Xo'p, stollar necha bo'ladi? Stollar 2.75 ga 1.10 bo'ladi. Joylari xon taxta bo'ladi. Xudo xolasa chiroyli qilib ishlanganmiz. 12 talik komplektimiz. 12 talik komplekt. Xo'p, buni 12 ta, 16 ta, 20 ta ketaveradi yo'q. 24 ta, 16 ta har xil. Zakazga qarab qilib beraveramiz. Kattalashaveradi. Xudo xolasa. Xo'p, nech pul chiqyapti 12 taligimiz komplekt? 12 taligimiz bunisi hozir biz chiqarishimiz. Demak, mana 3 million 100, bu 3 million 400. Bo'ldi. Bularimiz xudo xolasa o'zimizdan chiqadigan narxi 3,5 million so'm. Vodiy bo'ylab dastavkamiz bor. Agar uzoqroqqa bo'lsa, upakovkasi ichida xudo xolasa chiroyli qilib beramiz. Cho'ponlarni kiydirib, chiroyli qilib. Xudo xolasa chiroyli qilib. Xo'p, ranglarini tanlayverasizlar. Buni ranglari hop, shampan, bronza, shampan,
Korishniy hammasidan bo'laveradi. Ash korishniy ham menga rosa yoqqan akalar. To'g'risi, qanaqadir manusini ham korishniy qildirsangiz haligi. Bilmayman, qanaqadir haligi eski bir kinolarni ko'p ko'rganim uchunmi yo bir korishniy rang haligi o'lmaydigan rangga o'xshaydi-da. Ha, astaqa bo'ladi. Xo'p, endi uni hammani 5 qo'l barobar emas, hammaning tabiati har xil. Endi menga yoqqan, lekin mana ham o'ziga monon juda chiroyli chiqibdi. Demak, narxi 3,5 million. Buni chichib o'tib beramizmi yo bo'ladi? Xudo xolasa, mashadan sexdan chiqadigan narximi? O'tib beramiz, xudo xolasa. Telefon qilishyapsiz, ha? Bo'ldi. Kimga listva yoqadigan bo'lsa, demak, mana shuni mana ko'rishingiz mumkin. Agar buni birinchi oladigan bo'lsangiz, mana bonusga. Va undan keyin navbat qaysiga o'tamiz? Shumi? Mana. Keling bu yoqqa. Listva yog'ochda bu ham. Bu qanaqa rang edi? Faqat gulli shampani. Aha, boyaginiki mana yergacha chiqqan edi. Buniki endi mana yerda gulli varianti. Demak, bu ham 12 talik, 18 talik. Endi qolganlarining narxini chiqarish uchun 12 ga bo'larmidilar pulni? Keyin bunday qilamiz hozir 3,5 millionda. 3,5 millionda. Demak, bunday qilsak bo'ladimi? Qarab turingda. Xo'p, 3,5 million pulni bo'lamiz 12 ga. Buni ko'paytiramiz, 16 ga qilsak, o'shanda to'liq narx chiqadimi? To'g'rimi? Shunaqa bo'ladimi? Xo'p, akalar, bunday qilamiz bo'lmasa. Xo'p, 3,5 million deyilganda, shunday 12 ga bo'lasa, chunki 12 talik tikka aytilyapti. Endi yoniga, misol uchun, siz 16 talik yoki 20 talik qildirmoqchi bo'lsangiz, bo'lganingizda narx kelib chiqadi. O'sha narxini 20 talikka ko'paytirsangiz, 20 taligimiz narx chiqadi. Shunday qilib siz bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Demak, eng standart va eng hadavoy 12 talik bo'lganligi uchun biz sizlarga 12 talikni tanishtirib o'tyapmiz. Va bunimiz 12 talik. Bu ham listva. 275 ga 1 listva yog'ochda, o'ris xatda yog'ochida. Buni ham taglari xon taxta bo'ladi. Oldilari xudo xolasa chiroyli ishlangan, gullari bor. Juda ham chiroyli ishlanibdi mana yo'lda bejirim qilib. 12 talik, 14 talik, 24 talik qilib beraveramiz. Rangini ham farqi yo'q. Bu hozir shampan bo'lgan. Shampan rang bu. Shampan rang. Xo'p, endi baho berasizlar, o'zlaring qanaqa yarashgan. Mana bu yerlarning ranglarini o'zgartirish mumkin. Akalar, misol uchun aboy rangiga yoki xonaning pardani rangiga mana shunaqa rangda chiqarib bersangiz, chiqarib beraverasiz, to'g'rimi? Anjonchasiga bo'laveradi. Muammosi anjonlar akalar, bitta paddesh qilarasizlar. Ukamiz o'zlari yosh bo'lishlariga qaramasdan, lekin qo'llari gul, rosa chaqqonlar. Kelajakda xudo xolasa katta-katta zavodlarni qilmoqchilar. Xo'p, qo'lda ishlab ham mana shunchalik chiqaryaptilar. Undan yog'iga bosarlar. Narxi bunisini 31 qilib beramiz. 31. 3 million 100. Hali mol bozor olib ketdi bu yog'i 31 bo'lib. 3 million 100. Ushbu 12 talik komplektimiz. Bundan arzonini topamiz endi akalar. Xudo xolasa. Demak, listvaglarimiz tugatib qo'yamizmi? Listvagimizda oq fasoni. Endi pokizalikni yaxshi ko'ruvchi oppoq. Oqlikni, tozalikni yaxshi ko'ruvchilar uchun oq rangidan. Demak, bunimizni ham o'ziga yarasha ajoyib ranglari boyaginiki naqshli bo'lgan, buniki endi o'ziga shu baxmalga o'xshab haligi bo'lgan. Hop, bunimiz narxlarini nech pul chiqadilar? Bunisini narxini 3 million 400 ming so'm qilib beramiz. Buni ham taglari xon taxta bo'ladi. Manelariga qanaqa urilgan? Piramida, seramida deb tashadilar-ku. 3 qavatli piramida bo'ladi. Xudo xolasa chiroyli ishlangan. Baquvvat yog'ochlari ham listvaga yog'ochda. Ko'rishlaring mumkin taglari bilan, mana listvalar tekis holatida va bunimiz endi to'yxonalarga misol uchun yumaloq varianti deysiz, to'rtburchak varianti qilib berilaveradi. Qilib beraveramiz, xudo xolasa. Xo'p, nima uchun bu hozirgiga nisbatan material almashdi-ku deysizlar. Bitta farqini sizlarga aytib o'tib ketay. Akalar, mana bu yerda manoniki splashni mana bu yerga chiqqan. Bu 3,5 million bo'ldi. Mana buniki, mana bu yeri bir xil, hozirgi bilan, mana bilan naqshi, lekin mana bu yerda zazorchasi bor. Ko'ryapsizlar-a? Bunikimiz splashni bo'lganligini hisobiga akalar mana. Splashni bo'lganligi uchun buni narxi 3 million 400 ming so'm chiqadi. Lekin qolganlarda ham hammasi piramida, 3 qavatli, necha stenkali bo'ladi? 3lidan 3 qavat. 9 sm. 9 sm bo'ladi. Voh, ana. Demak, bu yog'ini ko'radigan bo'lsangiz 3 million 400, 3,5 million, 3 million 100 bo'ldi. Ana endi hammamizga yoqqan kapalak. Kapalakda ustunliklari akalar jicha kengroq, unga nisbatan orqalari ham mana shunday bemalol luboy erkak kishini mana ushlab turishi mumkin. Xoh gavdali, xoh polvon bo'lsin.
bemalolchilikdan shunday o'tirishingiz mumkin bo'ladi. Ana kelgan mehmon ham maza qilib o'tiradi, beli tog'lamasdan. Eng mana 2023 da ham xadavoy sotilgan. Klientlarda juda ham ko'piga yoqqan kapalak fasoni. Kapalakda ikki xili bo'ladi. To'g'risi men o'zim ham usta bo'lib ketdim. Buni ko'p chiqaraverib, o'rtasi yopig'i bo'ladi. O'rtasi mana bunday ochig'i bo'ladi. O'rtasi ochig'i nech pul, o'rtasi yopig'i nech pul? Bunimiz 6 million 300 ming so'm. Plankaligi. Plankasiz 5 million 800 ming so'm. Demak, plankalik bilan plankasiz o'rtasida 500 ming so'm raznica qilyapti, lekin menga ko'proq plankalik. Bunimizni materiali yong'oq yog'ochda bo'lgan. Yong'oqda bo'lgan akalar, mana ko'rishlaring mumkin. To'liq yong'oq va buni mana aligilari ham materiallari hozirgiga nisbatan anchagina polvon bo'ladi. Mana bu bilan buni raznicasida bu kengligini hisobiga ham anchagina polvon chiqqan. Demak, mabodo kapalakni ishqibozlari bo'lsa, endi kapalak to'g'risi hammabop o'rta hozirgi zo'r bo'lib qoldi. To'g'risi luboy uyga, luboy svetga yarashaveradigan mana bu yerdagi naqshlarni ham xohlaganingizga chiqarish imkoniyati bor. Demak, bu to'lig'icha yong'oq bo'lganligi uchun narxlari 6 million 300 va plankasiz bo'ladigan bo'lsa, mana bu yer tekis bo'ladigan bo'lsa, unimiz narxi 5 million 800 chiqyapti. Va bu yerda ko'radigan bo'lsangiz, hozirgi variantlarimizni, lisvoylarimizni Versace fasollari va boshqalardan mana har xil shaklda qilib terib qo'yganmiz. Va bu yerda yana bitta narsa bor, endi haqiqiy sulton oyalarimiz uchun, opalarimiz uchun Xurram Sulton ko'p opalarimiz ko'rishgan. O'sha kinoda Sulaymonning mana bu stuli nomida Xurram deb atalgan shu shohona bir haligi nima haligi jalb qiladi-da borki odamni. Buni endi narxi ham o'ziga yarasha. Shuning uchun demak, bunimizni ham komplektda 12 talik, 16 talik qilib berishaveradi. Bemalol, muammosi yo'q. Bunimizda demak 12 talik. 12 talik Xurram. Buni ham rangini, materialini alishtirib beraveramiz. Qanaqa rangda bo'lsa, taylari xon taxta buni ham bo'ladi, buni ham. Buni narxi nima uchun qimmat chiqadi deganlarga mana sizlarga bitta narsa aytaman. Oyoq bezaklariga alohida ishlanadi. Bu ham yong'oqdan bo'ladi. Uni qaranglar, polvonligini. Mana bu yerdagi ham mana bunday shaklda bo'ladi. Va buni materiallarini siz bemalol mana almashtirib ranglarini moslashingiz mumkin bo'ladi. Nech pul chiqadi endi bularimiz? Bunimiz upakovkasi ichida 8,5 chiqarib beramiz. 8,5 million so'm. Endi akalar, bitta narsani men mana shu yerda aytib ketay. Xurramda qiziqqanlar 8,5 million so'm bo'lyapti. Demak, 8,5 million so'mda shunday bo'lamiz 12 ga 700-800 ming atrofida chiqyapti. Demak, buni ko'paytiramiz. 16 talik olmoqchi bo'lganlarga 11 million 333 ming chiqyapti. U yog'ini endi telefon qilsalaring kelishtirib berishadi, vodiy bo'yicha dastavka qilib berishadi. Xo'p, bu yoqda qanaqa yangiliklarimiz bor? Bu yerda hammasi yong'oq. Bu uni yangisi bor ekanmi? Mana qirg'og'i mana qangi? Qoplama yangisi. Qoplama yangilikda. Kapalak. Kapalakda qoplamalisi. Chiroyli chiqibdi. Orqalarda babunchiklari bor. Mana. Akalar haqiqiy taxtga o'xshab chiqibdi. Mana yaqindan ko'rishlaring mumkin. Mana yerlari qoplamali. 2024 ga kapalakda bez plankalini mana shu variantda chiqarishibdi. Menga yoqdi, lekin haqiqiy anchagina chiroyli ishlanibdi. Va mana buni bez planka haqiqiysi. Bez plankasi bunaqasi kobrasi. Shuni kobraga o'xshab turganligi uchun, kobra fason. Bularimiz hech puldan chiqadi. Yo, bu ham o'sha monanga o'xshab, yo monanga Xurramga o'xshab bir xil bo'ladimi? Bularimiz 6,5 million so'm chiqadi. Demak, 6,5 chiqadi. Bemalol mana ko'rishingiz mumkin. Bu yog'ini endi kelishilgan holatda qilib berishaveradi. Qaysi biridan xohlasangiz, shundan qilib berishadi. U yog'i ma'lumotlar shu ekrandagi nomer, aloqaga chiqsangiz bo'ldi.